Kallang ko'p gapirmanglar. Ha, yo, qanisiz? Kallardan gapirmanglar. Man Toshkent Xoltonga keldim. Oldimda deysizmi? Bitta tepakal odam turibdi. Kalaka. O, kalaka qilma mani. Man senga yosh bolamman, kalaka qilasan. Nimaga kalaka qilyapsan mani? 10 xil kal bekinmagan kal. Kechirasiz. Alisher Uzoqov deb o'ylayman sizni. Man Zidanman. Zayniddin Zidanman. Onang nimagirlar. Osh atrofi soch. Hozir. Assalomu alaykum. Keling. Beuzr, sizda yo'q ekan. Nima yo'q ekan? Soch olaman pulga. Kal ekansiz-ku. Ay, qara, manda ham o'sadi. O'sadi, lekin soch o'smaydi. Man ayollarni yomon ko'raman. Nimaga? Chunki ularning sochi bo'ladi. Menda esa yo'q. Man ham shampunda boshimni yuvgim keladi. Siz xavotir olmang, sizga soch ekib beramiz. Bir haftada o'sib chiqadi va umrbod turishiga kafolat beramiz. Sochimdan ko'p oshig'im, sen bo'lmasang boshqasi, sen bo'lmasang boshqasi. Alo, aya. Man Toshkent Satayga keldim. Oldimda deysizmi? Bitta patak kalla bor ekan.